Men Farg'ona shahar tez tibbiy yordam stansiya bosh felsheri. Hech qanday qog'ozlarsiz tibbiy ta'minot bo'limidan o'zimizda mana shu markaziy bo'limimizga dori-darmon olishni hodisalarga qisqacha ma'lumotni ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana quyidagicha bu tizim orqali dori ehtiyoji shakllantiriladi. Mana misol uchun so'ralgan ehtiyojga kiramiz, talabnoma nomerini qo'shamiz. Endi markazga olyapmiz. Mana sanasi bugungi sanamiz 04/06/25 eslatma. So'ralgan dorilarni bering degan mahsulotni qo'shamiz. Misol deylik mana analgin. Bizga endi kelaveradi upakovkada olamiz. 10 ta upakovka olsak, keyingisi dimidrol. Dimidrol mana topildi. Tak, dimidrolni ham upakovkada olamiz. Elementni qo'shamiz. Mana ehtiyojni shakllantirdik. Endi ta'minot bo'limiga biz yuboramiz. Yuborganimizdan keyin mana muvaffaqiyatli yakunlandi. Mana ehtiyojimiz shakllandi. Endi biz tibbiy ta'minot bo'limimizdan ehtiyojga ko'ra o'z bo'limimizga tibbiy shu dorilarimizni kirib olib chiqamiz. Zokirjon aka, biz sizga ehtiyoj onlayn tarzda yubordik. O'sha dori-darmonlarimizni qabul qilish uchun chiqdik. Demak, sizlar yuborgan ehtiyojlarni dorixona moduli bo'yicha ko'rib chiqamiz hozir. Demak, analgin 100 ta, paxta 50 ta, noshba 50 ta, dimidrol 100 ta. Haqiqatda shu so'ralgan ehtiyojni berganmisizlar? Shular tasdiqlasizlar, chiqarsam bo'ladi. Marhamat, o'tirib tursalaring, bu dorilarni sizlarga olib beraman hozir. Prezidentimizning 283-sonli qaroriga asosan tez tibbiy yordam tizimi to'liq avtomatlashtirilgan shaklga o'tkazildi. Xususan, tez tibbiy yordam tizimini dorixona moduli ham 100% avtomatlashtirilgan tizimga o'tildi. Bu dorixonaning afzalligi nimadan iborat deydigan bo'lsak, dorixona modulining afzallik tizim 100% holatda avtomatlashtirilgan, ya'ni bizda kirayotgan dorilarimiz ham, chiqayotgan dorilarimiz ham hammasi tizimda qaysi holatdaligi ko'rinib turadi. Ya'ni biz bir dorini olib keldik, tizimga kirgizdik va bu dorini bo'limlarga tarqatishni boshladik. Bu dori qayerda harakatlanayotganligi, qancha miqdorda qolganligi, bemorga qanchasi ishlatilganligi, masalan, qaysi oralig'da, qaysi vaqtda ishlatilganligi, kimga ishlatilganligigacha bu tizimda ko'rib turishimiz imkoniyati bor. Bundan tashqari, dorixona modulida dorilarning seriyasi, yaroqlilik muddatini ham nazoratga olib turishimiz mumkin. Misol uchun, bir dori qaysidir tumanda, qaysidir shoxobchasida qancha miqdorda qoldi yoki yaroqlilik muddati yaqinlashyapti. Bu dorini biz u yerdan olib boshqa ishlatilishi mumkin bo'lgan joylarga o'tkazib berishimiz. Undan tashqari, kunlik statistik ma'lumotlarni, qaysi doridan bir kunda qancha ishlatilyapti, qaysi doriga ehtiyoj ortyapti, qaysi doriga ehtiyoj kamayyapti. Shu holatlarni ham doimiy ravishda nazorat qilib olishimiz mumkin. Dorixona moduli orqali biz qoldiq, omborimizdagi qoldiqlarni nazoratga olib, hisob-kitoblarimiz ham 100% shu orqali amalga oshiryapmiz. Yana bir afzallik tomonini oladigan bo'lsak, har bir brigadada dori vositalarining qoldig'i yoki qancha ishlatilayotganini ham dorixona moduli orqali ko'rib turibmiz.